Assalomu alaykum, yuborib obunachilar. Bugungi videoda Urganch shahrida ikki xonali kvartiramiz ijara chiqdi. Lokatsiya ham yuridik kollej, Nurli Hayot mahallasida. 8 qavatli binomiz 7 qavatida joylashgan. Парковка si, bola o'yingohlar, hamma qulayliklarga ega. Rasindir bozor shu yerda, bolamiz stadion. Asosiy liniyamiz 19 marshrutkamiz. Liftini ega, obunachilar. Esa challar bilan batafsil tushuntirib o'tsak, arzon narxda ketdik, obunachilar. Hamma kvartalni to'liq tushuntirib o'tsak, Bismillahirrohmanirrohim deb. Shunda 8 qavatli binomizni 7 qavatida joylashgan ajoyib ikki xonali kvartiramiz ekan. Bir xo'shganimiz bedarrak oynamiz joylashgan ekan. Hojatxonamiz, mollilarimiz ham bor ekan. Oshxonamiz, oshxonadan chiroyli кухня lar, холодильник larimiz birinchisi mebelniy variantda qo'yilib o'tilgan ekan. Bo'lma firmaki, bo'lma firmani pechkalari, микроволновка lari ishlab turibdi hamma o'zlari. Havo tozalovchi электронный gaz hisoblaychimiz, gaz plitamizda ishlaydi. Berimizda мойка miz. Xudo xohlasa, котёл gazga esa котёл o'zimdan qo'yib beradilar bunaqa электронный variantda. Yana balkonlarimizni ko'rishlar mumkin. Chap bolamizda yuridik kollej. Transportimizga kelsak, asosiysi 19 marshrutkamiz. Endi bu xonamizdagi mehmonxonamiz chiroyli pardalar qo'yilgan ekan. Premier firmani ajoyib konditsionerimiz. Shkafimizga ega yuvinish xonamiz. 28 спальня miz. Shuni obunachilarimiz, hozirgi kunda narxi $200. Telefon qilasiz, joy kvartira kerak bo'lsa 99 074 46 41 91 423 06 06 aloqa chiqar. Sog' bo'linglar.